Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoli. Hozirgi roligimizda ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek tilida ijod qilayotgan barcha blogger va mualliflarni O'zbekiston hududiga bevosita aynan ijtimoiy tarmoqlarda Qoraqalpog'istonga aloqador fake xabarlar tarqatib, internet orqali boshlangan yangi tahdidga qarshi faol kurashga chaqirmoqchimiz. Sababi, ijtimoiy tarmoqlarda hozir aniq xabarlar bilan birgalikda fake xabarlar yashin tezligida tarqatilmoqda. Ularning katta qismi diqqatiling rus va qozoq blogosferasi tomonidan tayyorlangan va tarqatilayotgan video materiallar va provokatsion xabarlar sanaladi. Mana shunday qaltis vaziyatda rasmiy o'zbek media kommuni sukut saqlashi axborot urushida kechikishiga sabab bo'lmoqda. Qoraqalpog'iston aholisi va xorijiy medialar esa yangiliklarni hozir biz eslatgan provokatorlar og'zidan eshitmoqda. Hozirgi vaziyatda eng muhim va kechiktirib bo'lmaydigan qaror obyekt vaziyatni rasmiy nashrlar orqali yoritish, shu orqali provokatorlarga holatni buzib talqin qilishga imkon qoldirmaslik hisoblanadi. Siz ekranda ko'rayotgan surat ijtimoiy tarmoqlarda dastlab Telegram, undan keyin esa biz mas'ullarimizdan yopishni so'ragan TikTok tarmog'ida tarqatilgan. Xo'sh, endi suratda olomon ichida uni zimdan kuzatib nazorat qilayotgan qizil sport kiyimi kiygan shaxslarga e'tibor bering. Bular davlatimiz uchun o'ta xavfli nusxalar sanaladi. Hozir bo'linish va hokimiyatni tanqid qilish zamoni emas, unutmang, balki O'zbekiston nomli mamlakatni himoya qilish zamonidir. Bugungi kun tartibiga vatan, davlat va O'zbekiston nomi qo'yilarkan bilib qo'ying. Maqsadimiz va mavqeimiz qat'iy. Tuproq berilmas, vatan bo'linmas. Dushman ichdan va tashqaridan tahdid solarkan, barchani og'iz birchilikka chaqiramiz. Soch to'kilishidan charchagan muxlislarimizga Rapim malham shampunlarini tavsiya etamiz. 100% sinovdan o'tgan Rapim shampunlari sochlarni tuzilishini tiklaydi, bosh teridagi qon aylanishini yaxshilaydi, soch o'sishini tezlashtiradi, ichki tomondan folikulani mustahkamlaydi, yangi soch folikulalarini rivojlantiradi hamda soch to'kilishini to'xtatadi. Rapimning yana bir xususiyati bu uning oqargan sochlarni tabiiy, tabiiy qoraytirish sanaladi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, Tariyadagi manzil orqali darhol buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. To'lovini esa mahsulotni qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshirasiz.